Sonrak son borda kichik nosozlik bo'ldi. Nosozlik bartaraf etilguncha kim nima qilganini xalqimizning o'zi aytadi. Qo'shnimizdagida janjal bo'ldi. Uyda kim qolib molga qaraydi degan. Dunyoni suv bossa o'rdakka nevam deb uxlabman qotib. Ertalab tursam vohma. Hamma qo'shnim ketdi. Eng alamlisi butun ko'chada ikkita qo'shni qoldik. Qoch, suv keldi. Brat, vohmani kattasi chorshanbe tomonga. Mahalladan hamma ko'chib ketgan. Biz uyda bir uxlasak qo'shnilar yo'q. Hamma pirevalda. Kitobni yarmi qochib ketdi-yu. Xo'sh, sizda qanday qiziqarli holat bo'ldi? Kommentda yozib qoldiring.